Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga baliq ishqibozlari, akalar. Mana xudo xolasa yana o'tgan joyimizga keldik. Endi bu safar boshqa joyda, teparoqda joy bor ekan. Уже to'lib qolibdi odamlar. Ko'rib turganlaridek. Montajimiz как обычный. Qani mana shu yerdan olib qilishga harakat qilamiz endi. Likelarni bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Mana shu yerdan olib bo'ladi bugun. Уже bu yoqlar ham to'lishni boshladi. Do'stlar aka, bir internetga chiqib qo'ying aka. Bir YouTube'da o'zingiz ko'rib qo'ying. Shuncha paytdan beri kelib tutolmasdan bugun qanday? Ha, yaxshi. Tuzik, tuzik, tuzik. Temir cho'p yaxshi ishlabdi. O'zi 3 marta. Mana shu akamiz qattiq ushlaydi lekin. Mana shu akani mana shu yerda bugun syomka qilaman deb kelganman. Ha, u mana aka, ilib oladi endi. Yo, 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 og'izdan ilinib turibdi, og'izdan turibdi. Prosta ikkinchi kurchoyga ilinib qolgan ekanda, ko'rdingmi? Natijalar boshlanib ketdi endi. Mana aka pas. Siz yordingiz. Siz rekord o'rnatdingiz aka. Siz qarmoq taylamasa tutib oldingiz. Yog'siz baliq ekan. Akamiz o'zi rekordchida. Boshladi yana rekordini. Aka ketyapti ana ko'yingiz. Aytdimi ketyapti ana aka? Solavering. A chiqib ketdi. Hamma narigi betga tashlayapsiz, siz bu betda ushlayapsiz. Yo'q. Aka karib tushadi mana. U akamiz qirmach ekan. Aka poylab tashlab qo'yar ekan baliqni ustiga. Vi ilashib qoldi. Tushgina. Aka soldi. U aka lekin tortdi. U akani chuvolchangga o'tdan terib keldi. Nariyoqdan terib keldi chuvolchangni bu aka pastda. Ha. Ashidan terib kelib sotdi bizga. U aka o'zi kattasini ushlabdi o'zi ham. O'zidan ushlabdi. U chuvolchangni qimirlatib olib bordi-da. Yaxshi professional bo'lib ketdi. Tinchmisiz? Ha, loyga o'tyapsiz. Ha, siz u yoqda emas, mana yoqda yaxshi bo'lyapti. Mashaka trendga chiqdi, 5 ta bo'ldi. Chiqib ketdi, chiqib ketdi aka. Tepada bo'lyapti hammasi. Erkak ashaka yana soldi. Mana. Ko'tarib olaring. Telefonim o'chib qoldi. U yoqda ham bu. Olib qo'yinglar. Bu tomondan ham natija bo'ldi. Kelaver. Yaxshi o'zi oladi. Ularga unamay. Kattaroq shekilli, ha. O'ziga ishonadi, o'zi oladi, biroq o'tirib oladi. Tepada ilganda uni. Ha. Katta ekanda. Biz bo'lsa bilat mana shu sirasi sotib olamiz ekan. Kavli ham kerak emas. Maqtading sen. Ko'zing tegdi, bila. Qolib ketdi. Bu aka qattiq ushlaydi. Katta ekan. Qattiq ushlaydi mana shu aka. Yo'q, chiqib ketib qoldim. Tushib qoldi. Kechki ov akalar. Hajorat bu. Hali bunaqa baliq ko'p ushlab beraman. Mana qarab turing mana. Na, qochib ketib qoldi. Mana. Hozir shu yerda aka. Kechki ov meniki endi boshlanadi. Men baliqdim.